Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Amerika Qo'shma Shtatlari New Jersey ga xush kelibsizlar. Bu yerda Turkiston jamiyati, ya'ni O'zbekistonliklar 1958-yilda bu yerda Amerika Qo'shma Shtatlarida Filadelfiyada ushbu jamiyatni ochishgan. O'z vaqtida 91-yilda Islom Do'yanchi Karimov mana shu jamiyatga oltin medal topshirgan, chunki aynan Amerika Qo'shma Shtatlaridagi O'zbekistonliklarni rasmiy bo'lgan hamjamiyati mana shu. Biz hozirda New Jersey'de bir piknikdamiz. O'zbekistonliklar qana qilib yashayapti? O'zi ular bilan qana qilib suhbatlashsa bo'ladi? Hozir shularning hammasini bilib olamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mana hammasi yig'ilishgan bo'ldi. Bolachalar bilan birgalikda. Assalomu alaykum. Ana Amerikada tug'ilgan o'zbekistonliklar. Mana bizni vatandoshlar, marhamat. Bu yerda esa eng asosiy iqtisodiy masalalar hal bo'lmoqda. Bu shashlik tayyorlash jarayoni. Assalomu alaykum. Hormanglar. Yaxshimisizlar? Xo'sh, bugun qanaqa shashliklar bilan bizni mehmon qilmoqchisizlar? Nima dedingiz? Qanaqa shashlik bilan bizni mehmon qilmoqchisizlar? Ha. Mana shu osh bor, kabob bor, tovug'imiz bor shatta. Juda ham yaxshi. Rahmat. Nonlarimiz bor. Qo'llaringiz dard ko'rmasin. Kavab göçlerde sayıp, aşlarda tayyar kılıp, mehmanlarga hoşamat kılıp. Şu kepsiler deyimiz de indi. Her sanagi okşaga şu bir urf adetimiz. Piknik kıl yapız. Piknik tınıma deyimiz bizim için. Piknik kıl yapız. Yılıga iki bar. Kelgen insanlarga ahlan ve sahlan degen dakika Arapçada. Şu kepsiler. Maksat bir salomatchilik bo'lsin hammamizga ham. Rahmat. Bularni hali yeb ko'ramiz va demak asosiy bahoni yeb bo'lgandan keyin beramiz. Rahmat. Ko'rib turibsizlar, bu Chirchiq daryosi emas. Afsuski, bu bizni New Jersey'ni mestniy daryosi. Bir inson bor. Ushbu jamiyatni raisi Abdulhoji aka. Ular bizni prezidentimiz Mirziyoyev bu yerga kelgan paytlarida yaqinda ko'rishdilar ular bilan va o'sha inson bilan ham hozir suhbat qilamiz. Bu yerda esa opalarimiz, assalomu alaykum. Tayyorgarliklar qanday ketyapti? Yaxshi, ashni oldida salata bo'lmasa bo'lmaydi. Ha, to'g'rimi? Yaxshi ishlayapti. U adashmasam, hali achchu shakar opa oshga. Rahmat. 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 Mana hozirda shu Abdulhoji aka bilan tanishamiz va bu inson o'zi afsonaviy inson. Buni bu insonni duosini hamisha olishga harakat qilamiz, chunki ko'p ko'rgan va mana shu yerda eng birinchi Amerikadagi o'zbekistonliklardan aynan shu inson hisoblanadi. Assalomu alaykum. Abdulhoji aka, siz bu yerda Amerikada eng birinchi o'zbekistonliklardan birisiz, to'g'rimi? 1958-yilda mana shu hamjamiyatni Filadelfiyada ochgansizlar. Shunaqami? Mana shu birinchi o'zbekistonliklar bu yerga Amerikaga kelgan paytda qanaqa bo'lgan? Shu jarayonni bizga aytib bering iltimos. Birinchi kelganlar ular 2-chi dunyo harbidan keyin haligi hayotlari qutulib, nima qilib kelishgan. Undan oldin 1950 oldin nimalarni qo'yishmasdi edi, hayotda musulmonlarga viza yo'q edi. Refugee bo'laroq, muhojir bo'laroq kelatgani. Ash undan keyin bular Avrupada ayollar bilan uylanishgan. Germaniyada bo'lsin, Italiyada bo'lsin, har yerda Chexoslovakiyada u yerda uylanishib, ular orqali mayitga kelishgan. Kelishib bir 20 oilacha bo'lishgan, undan keyin ko'rishganki, mayitda shu jamiyat bo'lishi shart. Kelgusida ham biz hamshahrlar sonimiz ko'payadi. Lekin shu jamiyatni qurishgan ular nima qilib? Ular ashi vatanni hay hamma vaqt vatanni duyg'usi, vatanni hissi, milliy imonlari bo'lganda shu vatanni hech vaqt esimizdan chiqmaylik. Hozir 2-chi dunyo urushida ham mana tirik qoldik. Tag'in ashi vatanni eslashib shu jamiyatni qurishgan. Hamshahrlarni bir oraga keltirish, lekin o'zimizni kultur va tillarimizni saqlash. Mana mustaqillikdan bo'lmasdan oldin biz imonlarga chiqardik, ko'chalarga chiqib vatanimizga mustaqillik so'rab chiqardik, aytardik, yurishlar qilardik, vatanni ozodligini so'rardik, har vaqt yurardik.
Mana ming shukrki mana vatanimiz 1991'de mustaqil bo'ldi. Undan keyin hozir shu vatanimizga har vaqt muhabbatimiz bo'lganda o'zimizni kultur tilimizni saqlab kelaylik va dunyoga mustaqillikdan oldin shundaqa dunyoda shunday xalqlar bor, shunday kultur bor deb shuni tanitib kelganmiz-da. Mana shu nima qilib shundaqa bizni tariximiz bor deb. Hozir ham qo'limizdan kelgancha vatanimizga yordamni beryapmiz, o'zimizni kimligimizni saqlashga harakat qilinyapti-da. Katta rahmat sizga, Abduhoji aka. Sizga o'xshagan insonlar jamiyatimizda ko'paysin. Va o'zbeklar dunyoning qaysi davlatida bo'lishdan qat'iy nazar hamisha o'z milliy urf-odatini va siz aytib o'tganingizdek madaniyatni hamisha saqlab kelib, kelajakdagi albatta bizni yoshlarimizga berib saqlab kelishga harakat qilib kelayotganingizdan sizga katta rahmat va minnatdormiz.